İctimai tarmaqdakı hər bir qılınıb gəlinəyətkən müracaatlar nəzarətdən çiddə qoldırılmaydı deyildi. Qasan tümən prokuraturası gəl, vilayət prokuraturası gəl, Respublika prokuraturası gəl, iki mətə qılıyozma müracaat qəlmə, iki oydan beri nəticəsi bölməgənliyi səbəbli, İctimai tarmaqı çıxışqa məcbur gördüm. Qoşum ütləpəsiyə erim borluqı səbəbli, ərtə bir gün sən İctimai tarmaqı çıxıb nəmə iş qıldı deməsliklərin üçün şu qılıb gəlgən müracaatım və şu videoyum sırf yok ki, maskarabos bölüb qol getişini qoqlamayman. Hər bir qılıb gəlgən müracaatım qonun doyurası örgənib çıxılışını intimus qılamam. Hazır qaysı təşkilatı müracaatı qoqsunuz? Özbekistan Boş Prokuraturası, Davlat Xafsızlik Xizməti və Özbekistan İçki İşlər Vazirliginin nazorətigə turub şu müracaatımı çıxur örgənish üçün, təqiqə yetiş üçün ikdə buyruq çıxorilgan. Şunu təqiqə yetişlərini iltimos qılar. Çocuğu da aytib o'taman, kimdir agar sportga qiziqadigan bo'lsa, bemalol omad vizasi sinab ko'rish uchun birinchi kommentariyadagi silkaga bosib, kirib, ro'yxatdan o'tib, internetdan pul ishlasangiz bo'ladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtiring. Qashqadaryo viloyati Qason tumani Rekzor mahalli fuqarosiman, Shodiqul va Gullola. Nima muammo bilan keldingiz? Muammo mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash rahbari Qodirova Nodir opa va mahalla raisimiz Ochilov Shod aka buyruq chiqarib, meni o'rnimga yana fuqaroni olib ishlatib, menga hozirgi kungacha sarson qilib kelyapti. 2021 yil 6-aprel sanasiga buyruq chiqarilgan. Mana. Mana bu pechatlari mahalla raisimizning imzolari 6-sanaga chiqarildi-yu, lekin yana mahalla raisi va bandlik xodimi Otabek aka bilan ikkalasi hokimiyat mahalla xotin-qizlar qo'mita raisi bilan xonalariga azobdan xonalariga til biriktirib, buni 2 oylik qilaylik, 11 oylik qilmaylik deb noqonuniy mana o'rnimga odam olib tiqishtirgan. Bu narsaga sizni tayinli asosiz guvohingiz hamma narsa yetarli, a? Yetarli. Misol uchun xotin-qizlar maslahatchisini o'rinbosarini azoba shaxsan men o'zim qo'l telefonimga SMS yozganlar. Sani 2 oylik qilaylik deb bandlik xodimi bilan gaplashibdi hozir deb SMS kelgan. Kim? Azobadan menga SMS kelgan. Kim 2 oylik qilaylik degan? Bandlik xodimi Otabek aka bilan mahalla raisimiz til biriktirayotgan bo'lganda hokimiyat xodimi xotin-qizlar maslahatchisi o'rinbosarini azobani xonalariga undan xabar topgan azoba menga guvoh sifatida yubordilar, ogohlantirdilar. Bu yuzasidan men o'zimizni tuman hokimimiz bilan uchrashish uchun 2 oy eshiklarni tayyor o'tirdim. Undan keyin 4 kun ertalabdan kechgacha o'tirdim. Lekin meni masalam yechish o'rniga Qodirova Nodira va Rekzor mahalla deputati Sattorova Halima opa ikkalasi til biriktirib menga taqid qildi. 4 uchastkaga jo'natdi. Avvaliga 2 uchastkaga keldi. Undan keyin narti baland uchastkaga keldida Oqspark bilan nima uchun bu yerga o'tiribsiz? Bu yerga o'tirishga haqqingiz yo'q. Undan beri deb avvaliga qo'pollashdi. Qayerda o'tirishga haqqingiz yo'q? Hokimiyatni eshiklarining idorasining tagiga. Tilamchining haqqi yo'q u yerda o'tirishga. Lekin siz fuqarosiz, o'zingiz haq-huquqingizni talab qilgansiz. Men aytdim, menga buyruq chiqarildi dedim. Lekin meni ustimga yana noqonuniy odam olgan, shuni men hokimimizga ogohlantirishim kerak degan maqsad deb shu gapni aytganimdan keyin o'sha narti bilan uchastkavoyi hozir dedi, mashinani dedi, darvozadan kiritaman dedi. Sani dedi, mashinaga tiqib dedi, anaqa olib borib savol javob qilaman dedi. Bizani hokimiyatimizni biqiniga ichki ishlar anonsi ham idorasi borda. O'sha yoqqa borib dedi, tiqib o'sha yoqqa savol javob qilamansan bilan deb taqid qildi. Lekin men qo'lingdan kelganini qilgin dedim. Mani 100% haqqim bor hokimimiz bilan uchrashishga dedim. Nima uchun dedim, menga buyruq chiqarib, yana eski raqam qo'yib, o'rnimga yana odam olibdi. Nima uchun mahalla xodimi, ana mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash rahbari, deputatlarimiz masalamni yechish o'rniga sizlarni mani boshim tepasiga jo'natibdi deb men ularni savoliga javob berganim uchun ertalabgacha o'tirmaysanmi deb turib ketdi. Mana shu joyda aniq sanani aytib keting, qaysi sana, qaysi yil? 2021 yil 4-mayla. Sizga qachon chiqqan bu buyruq ishga olish to'g'risidagi? Bu buyruq 2021 yil mana 6-aprel sanasiga chiqqan.
Lekin soat namozgar 5 laga chiqdi. Endi sizni o'rningizga o'sha boshqa birovga yana bitta odamga buyruq chiqdi dedingiz-a? O'sha buyruq qaysi sanada chiqqan bilasizmi? 2021 yil 1-aprel sanasiga chiqqan. Sizniki nechinchi aprel? 6-aprel. Sizniki 6-aprelda chiqqan, ularniki 1-aprelda chiqqan-a? Lekin mana bu buyruq chiqishdan oldin, mana bu buyruqni menga respublikadan bandlik boshqarmasidan anula keldi, vazirlar keldi viloyatga. Mani qo'l telefonimga aniq Hamza degan vazir bo'ldi, birinchi sanadan san kirding bandlik inspektor yordamchisi lavozimiga ishga kirding. San faqat Koson tumanini bandlik boshqarmasini oldiga borgan, men tayinlab ketaman dedilar. Keyin men telefonlashib 3-chi sanaga bordim. Koson tuman bandlik boshqarmasiga. 3-chi sanaga mana bu qog'ozni berdi. To'ldirib kelasan deb, pechat bilan imzo qo'yasan dedi. Undan keyin biz bazaga kiritamiz, seni ishga olamiz dedi. Bandlik boshqarma boshlig'i Ismoilov familiyasi. Keyin men buni ko'tarib bordim mahallaga. 3-chi sana shanba kuni edi. Keyin mahalla raisimiz turli xil bahonalar bilan bo'ldi, dushanba kuni seni masalangni yechamiz. Men ham boraman, sen ham borasan bandlikka dedi. Keyin dushanba keldi, o'zim turli xil bahonalar bilan o'zim to'rt tarafga urdi. Undan keyin men viloyat mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash anonsiga chiqdim, rahbariga chiqdim, Dolla Alayevga. Dolla Alayevga chiqqanimdan keyin Dolla Alayev bizani Koson tuman mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash rahbariga shu faloncha Shodiqulla Gulola murojaat qilibdi, masalasini yechdi. Keyin Nodir opa chaqirib oldilar. Shu 6-aprel sanasiga chaqirib oldilar-da. Keyin oldin chaqirib olgan paytlarim mahalla rais, men, turmush o'rtog'im, bandlik boshqarma boshlig'i Ismoilov, xodimi esa Otabek bor edi. Undan keyin deputatimiz ham bor edi. Sattorova Halmopa ham bor edilar. Undan keyin avvaliga so'radilar. Bu fuqaromiz dedilar, ishlayman deyapti dedilar. Shu lavozimga dedi, bo'sh ish o'rin bormi? Shu fuqaroni olsak bo'ladimi deganga, ha, olsak bo'ladi, bo'sh o'rin bor deb Otabek bandlik xodimi aytdi. Undan keyin Nodir opa bo'ldi, ha, davay pechatingni bos, imzosini qo'y. Bu fuqaro ishlaydi deb raisimizga aytdi. Raisimiz mana bu imzo bilan pechatni qo'yishdan oldin mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash rahbari Qodirov Nodir opani ustalarini urib, bilmadim, menga isteza qildilarmi, u kishiga isteza qildilarmi, buni bilmadim. Ustalarini urib, men bu fuqaroni bir kun ham ishlatmayman, yo bu ishlaydi yo men ishlayman. Agar bu ishlasam, arzamni yozib ketaman, men buni ishlatmayman deb qo'pollashdi. Sabab o'rtalarda shaxsiy adovat yoki nizo? Yo'q. Hech qanday murojaat ham qilmagan, faqat men ish so'ra murojaat qilgan. Qanaqasiga siz bilan tanish bo'lmagan odam buni qiladi? Qarshilik qiladi. Qarshiligining sababi mahalla, Rekzor mahalla fuqarolari doim mendan yordam so'rab keladi. Mahalla fuqarolarni tinglamagandan keyin oldin mahallani idorasiga boradi. U yerdan najot topmagandan keyin mendan yordam so'rab keladi. Qo'pol qilib aytganda, xalq tilida yozuvchi deydi. Siz hozir haqqini talab qilishi kerak bo'lgan odamlarga ularni o'zini qonun doirasida shu narsaga o'zi nima deydi, bilmay yetmaganligi uchun, shuni yozishga, qayerga yozishga bilmay yetmaganligi uchun ko'maklashgansiz, yozib bergansiz murojaatini tegishli tashkilotga, shunaqami? Chiqqanligi uchun-da, buyrug'im chiqqanligi uchun ham men bir hafta ishladim bu buyruqqa. Qarang, bu buyruq chiqqan payti Nodira Qodirova shu deputatlarimiz imzo qo'ydirib bo'ldi. San dedi, Qodirova Nodirovani gapi bu. Bo'ldi, ertadan boshlab san ishga chiqding. Faqat dedi, kompyuter kollejga borasanda xatlovga kiritilgan fuqarolarni kompyuterga bazaga kiritasan. Sani ishing shu, borib ishlayver deb aniq mana bu buyruqda imzo pechat qo'ydida, bo'ldi san ishga kirding deb aniq shu gapni aytdilar. 6-apreldagi mana shu buyruqqa asosan ishga olindingiz. Dedilar. Olindingiz-a? Ishga olindim. Bu to'g'risida men bir hafta ishladim. Mayli, shu mahallani gap so'zi kami yaxshi deb mahallani o'zidan ham raisdan ham so'radim, nima ish bor mahallaga, ayting qilaman deganimga, bo'ldi, qo'limga 60 ta blanka berdilar, xatlov blankasi. Xatlov blankasini berdilarda, aholi xonadonlardan borib ro'yxatga olasan dedilar, menga keltirasan dedilar, uni keyin kompyuterga kiritamiz dedi. Keyin men aholi xonadoniga kirganimga
aholi fuqarolar mendan so'radi. Siz mahallaga ishga kirdizmi? Yaxshi qilibsiz ishga kirib, endi haqiqat yuzaga chiqa ekanda, endi haq qonuniy mahalla anubila ekanda, tartibga kela ekanda deb juda ham ko'p. Misol, bir hafta yurgan bo'lsam, bir haftaning ichiga shu gaplarni eshitganman. Undan keyin fuqarolar muammosini ham aytib kelgan menga. Misol, mana Diliflar xonadoniga 2 ta nogiron bor. Ular esa mahalla tarafdan hech qanday yordam olinmagan, mening xonadonimga borib yordam so'rashdilikda aytgan. Как раз mahalla idorasini darvozasini tagiga menga murojaat qilgan. Undan keyin uni men mahalla raisiga og'zam ochganim yo'q. Men 60 ta blankani keltirdim. 60 ta blankani to'ldirib keltirganimdan keyin meni spisanni kompyuter kollejiga jo'natdi. Etib topshirib, yana izinga qaytib kelasan deb. Lekin men o'sha blankalarni olib borib kompyuterga bazaga kiritish edi. Qodirova Nodiropani gapi bo'yicha. Mahalla kotibimiz Uji Nargiz opa kompyuter kollejiga Behruzmi Begzod degan balaga telefon qilibdilar. Nimandir gaplashdi-yu, yana meni qo'limdan blankani oldida meni shuna jo'natib yubordi. Yana men bu kunisi yana xatlov bo'yicha aholilar xonadoniga chiqdim. Hech bir sababsiz, hech qanday sabab yo'q. Hech qanday sababsiz meni yuqoriga yo'llagan murojaatlarim keldi. Misol, mana ishga qabul qilmayapti, mani hech kim tinglamayapti degan murojaatim keldi. Shu murojaatim bo'yicha mahalla raisimiz, men xatlov qog'ozlarini ro'yxatga olib kelganimdan keyin mahalla raisimiz tushuntirish xati yozasan dedi. Avvaliga minnatdor xati dedi. Men nima uchun minnatdor bo'lishim kerak sizlardan deganimga, mana sizlarni men sizni ishli qildim deyapti. Keyin men aytdim, xat tushuntirish xati yozaman, qanday yoziladi desam, shuna deyapti. Undan keyin sani deyapti, jamoatchilik 2 oylik ishga olindim. Ana shuni deb yozasan deyapti. Lekin men jamoatchilik emas, mana bu yerga yozilgan 11 oylik mana. 11 oylik inspektor yordamchisi lavozimiga. Dokumentda 11 oylik inspektor yordamchisi lavozimiga olindingiz-u, keyin sizni 2 oylik jamoatchilik ishlariga vaqtinchalik ish ko'payib ketgan vaqtda olib, keyin yana bo'shatishga ishga olindi degan hujjat o'z qo'lingiz bilan yozib berishingizni so'rashdi. Ha, shunday deb aytibdi-da, keyin minnatdorchilik yozgin deyapti. Ha, undan yana minnatdor ham bo'lish kerakmi? 2 oy ish berilganligi uchun. Undan keyin men rad javob berdim. Rad javob berganligim uchun ham yozmayman. Meni anonim buyrug'im 11 oylik inspektor yordamchisi bo'lib chiqqan. Qanday men jamoatchilikka 2 oylik ishlayman? 2 oydan keyin men yana qayerga boraman? Meni 3ta farzandim bor, 2ta balamga logoped kerak, ularning sog'ligi uchun men ishlashim kerak. Qayerga boraman deganimga, "Sen jamoatchilikka olinding." "Men sen 11 oylik, 9 oylik emas, jamoatchilikka olinding, 2 oylikka olinding" deb menga qo'pollashdi. Bundan keyin men tushuntirish xati yozmaganim uchun "Bo'ldi, sen borginda Aziza bilan Nodira oldiga ishlagin." Aziza bilan Nodira kim? Azizasi xotin-qizlar maslahatchisi o'rinbosari. Mahallami? Yo'q, hokimiyat xodimi. Hokimiyat, ha. Ha, undan keyin Nodirasi esa Qodirova Nodira opa mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash rahbari. Men dedim, Noddiga aytib qo'ydim. Nodira opa ham emas. Hurmatsizlik qilib Noddiga deb aytibdi mahalla raisimiz. Hech narsadan qo'rqmagan holda Noddiga men aytib qo'ydim, "Sen men yuboraman, ish buyurasan" deb. Lekin mana hokimiyatga ishlatgan anonimga qaraganga, mana oliy ma'lumot emas, diplomim. O'rta, lekin kompyuter bo'yicha sertifikatim bor. Lekin mani o'rnimga olingan Jumayev shokirdi hech qanday hujjat yo'q. Kompyuterni ham bilmaydi. U kim? U mahalla raisimizga tegishli bo'lgan xodim. Jumayev shokir oldin posbon bo'lib ishlagan. Tushunarli. Ana shu mani o'rnimga o'sha insonni birinchi sana qilib, unga ham buyruq chiqarib, uni anusini bazaga kiritib, manikini bazaga kiritmay, oylikda ham o'yin qilib, chiqarmay o'yinlar qilib, turli xil bahonalar bilan kechiktirib berdi. Bir haftaga 260 ming pul oldim. Plastikka tushirib berdi. Bu yuzasidan men hokimimizda eshigini tagiga 4 kun ertalabdan kechgacha och qoringa o'tirganman. Buni viloyatdagi Dolla Alayev ham biladi, murojaat qilganman, telefonlarga telefonlashganman. Keyin Nodira opa, "Nima muncha telefon qilasan" deb jerkib ham berganlar, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash
rahbari Qodirova Nodiropa jerkibam berganlar meni. Undan keyin 2 oylab ham o'tirgan kunlarim bor. 2 oylab o'tirib, lekin hech qanday natijasi yo'q. Hokimimiz bilan Koson tuman hokimi bilan bir emas, 4 marta uchrashganman. Shu masala bo'yicha. Ishdan siz hafta yurib bo'shagansiz? Ha, bir hafta ishlaganman. O'zi 11 oylikda g'avur. 2 oy deb ular aytgan. Lekin siz 6 oyda ishdan 6 kunda 6 kunmi? Ha, 6 kun. 6 kunda ishdan bo'shatishgansiz, ha? Ha, lekin men ariza yozmaganman. Sabab nima ko'rsatishgan? Sabab shu men minnatdorchilik xati yozmaganman, tushuntirish xati yozmaganman. Shunchaki sizni noqonuniy ishdan bo'shatish. Birov kimnidir ishdan bo'shatish uchun u odam o'z xohishi bilan bo'shashi yoki nimadir qilib qo'ygan bo'lishi kerakki, u yerni jazolanib, jazo tariqasida ishdan bo'shatish. Uzr kesil, ishdan bo'shatish haqida anov bo'lsa bo'lish kerak-da, uni buyrug'i bo'lishi kerak. U nimadan qilgan bo'lishi kerak uning uchun? O'g'irlik qilgan bo'lishi kerak yo boshqa narsa, qonun buzilish qilish kerak bo'lgan. Qo'limga faqat 60 ta blanka, ruchka, boshqa hech qanday hujjatlar bo'lmagan. 6 kun faqat. Keyingi buyruq nima bo'lgan? Sizdan yana bitta siz o'rningizga olingan odam. Hozir ishlab yuribdi. Oylik olibdi, ishlab yuribdi. O'sha odamning buyrug'i qachon chiqqan? 1-aprel 2021. Sizniki 6-aprel mana shu yerdagi chigal narsa. Sizniki 6-aprelda chiqqan buyruq. Uniki 1-aprelda chiqqan buyruq. Xuddi shunaqami? Lekin siz 6 kun ishlagansiz. Ishdan bo'shagansiz. Bu yerda hozir neto bo'layotgan narsa 6-aprelda buyrug'i chiqqan odam ishga olingan va bo'shab ketgan yana 6 kundan keyin. 1-apreldagi odam ishga qaytdi. Mana shu yerdagi hozir chigal narsa 6-aprel kuni 2020-yil yo 21mi? 21. 2021 yil 6-aprel kuni sizga buyruq chiqqan, siz yana buyruq chiqqandan keyin ishga qabul qilinib 6 kun ishladingiz, lekin hozir siz o'rningizga ishlayotgan odamga 1-aprel kuni buyruq chiqqan. Mana shu chigallikka o'zi bir joyga qo'yish kerak edi. Bu yerda yoki prokuratura anon qilish kerak bu narsani, tergov surishtiruv qilib o'rganish kerak. Mana shu yerda siz murojaat qildingizmi mana shu muammo yuzasidan hozirgi chigallik bo'yicha? Shu 6-aprel buyruq chiqqan, 1-aprel buyruq chiqqan va 6 kun siz ishlagan, endi doimiy u odam ishlayotganligi haqida. Qayerga murojaat qilgansiz? Avvalo birinchi ochrat Koson tuman hokimimizni hurmat qilib, hokimimizni bilan 3-4 marta uchrashganman. Bir marta emas, 3-4 marta uchrashdim. Shu buyrug'imlarimni ham ko'rsatdim. Mana menga buyruq chiqdi-yu, lekin ishga qabul qilmayapti deganimga Koson tuman hokimimiz menga aytibdilar, men deyaptilar, Qodirova Nodiraga aytgan edim-ku, nimaga sen ishingni yechib bermadi dedilar. Undan keyin Qodirova Nodira qani deb xodimlari bilan aytirib yubordilar. Qodirova Nodiropa yugurib keldilar-da, hech gapdan hech gap yo'q. Keyin Koson tuman hokimimizni chetga surdilar-da, pichirlashdilar. Nimandir pichir-pichir qilib gaplashdilar-da. Undan keyin Koson tuman hokimimiz ikkita buyruq chiqargan bo'lsa dedi, kimki ikkita buyruq chiqargan bo'lsa dedi, qonun oldiga javob bersin dedilar. Prokuraturaga bergin dedilar. U kishini ruxsatlari bilan men undan keyin prokuraturaga berdim. Oldin Qashqadaryo viloyati prokuratura bosh prokurorlarini qabullarga kirish uchun yuqori turuvchi ishonchli nomerlarga murojaat qildim. U murojaatim viloyatga kelibdi. Viloyat esa Koson tumanimizga tayinlabdilar. Koson tumanidagi bosh prokurorni kotiblari telefon qilib chaqirdilar uchrash uchun. Keyin uchrashganimizdan keyin o'sha hokimimiz bilan uchrashgandi. Ertasi kuni уже murojaatim kelib, Koson tuman prokurori chaqiribdi meni. Keyin bir vaqt bordim. Borgandan keyin Koson tuman prokuraturasiga kirdim, boshliq bilan uchrashdim. Uchrashgandan keyin mana buyruq chiqardi-yu, mahalla rais meni ishlatmayapti. Lekin o'ziga tegishli bo'lgan xodimni, o'zini odamini meni o'rnimga eski raqam qo'yib, ishga olayotibdi. Lekin o'sha payt 5 ish o'rin bor edi. 5 ish o'rin borligi uchun menga imzo qo'yib, buyruq chiqarilgan edi. Lekin noqonuniy yana ustimga odam olib ishlatibdi. Undan keyin men mahallaga yurib, fuqarolar menga murojaat qildi. Mana bu nogironlardan xabar olinmagan ekan dedim. Sizdan keyin ishga kirgan odamning buyrug'i sizdan oldin chiqqan bo'lib turibdi-da hozir, to'g'rimi? Undan keyin prokuraturaning javobi qanaqa bo'ldi? Prokuraturaning javobi mahalla xodimini chaqirtirdilar. Mahalla xodimini chaqirtirgandan keyin mahalla raisimiz ochilib shodaga keldilar. Keyin avvaliga juda ham chuqur ko'rishdilar. Bu buyruqni dedilar, kim chiqardi dedilar.
Nima uchun dedi? Ikkita buyruq chiqarding. Kallang nechta? Deb mahalla raisimizga. Bitta ish o'rniga ikkita buyruq. Shuna deb qattiq ana tergovga boratgan edilar. Keyin mahalla raisimiz ochilib shovdakka buyruqni men chiqarganim yo'q. Qodirova Nodiropa chiqardi degandan keyin reski gap o'zgarib ketdi. Prokuror, bosh prokuror, Koson tuman bosh prokurorlari gapni shuna o'zgartirdilar-da. Hozir seni o'zingga chora ko'ramiz. Seni o'zingga chora ko'ramiz deb gapni olib qo'shdilar. Lekin kimga? Menga chora. Sizgami? O'sha Nodirova ko'p chiqardi buyruq degandan keyin mavzu siz o'sha strelka sizga qarab qoldi, siz javobgar bo'lib qoldingiz. Sizga buyruq chiqqani ish qolganingiz uchunmi? Yo'q, tuhmatga ayblab dedi, senga chora ko'ramiz dedi. Nimasi tuhmat ekan uni? Chunki mana bu men bir hafta ishlaganimdan keyin fuqarolar meni mahalla xodimi deb menga murojaat qildi. Menga mahalla tarafdan yordam ko'rsatilmayapti. Qayerga murojaat qilsam bo'ladi? Qanday yordam olsam bo'ladi deb bitta xonadonga ikkita nogiron bor. O'shalarni men surati bilan, dalili bilan men ko'rsatganman bosh prokurorga. Ko'rsatganman, ana shularni tuhmatga ayblab menga chora ko'rmoqchi bo'lgan ekanlar. Shu gapni aytdilar, senga chora ko'ramiz dedilar. Mayli dedim, o'zingiz bilasiz dedim, faqat o'zingizni ehtiyot qiling, sog' bo'ling deb chiqib ketdim. Undan keyin mana 2 oy bo'libdi ham, menga hali javob xati kelgani yo'q, natijasi ham bo'lgani yo'q. Undan keyin 23 may 2021 yil 23 may kuni men respublikaga ketdim. Respublikaga birinchi ochrat borgan joyim Vazirlar Mahkamasi. Vazirlar Mahkamasiga bordim. Undan keyin Xurshid degan xodim bilan uchrashdim. Men dedim, sizlarga murojaat qoldirdimmi, lekin natijasi bo'lmadi. Javob xatini ham kelgan yo'q. Nima uchun natijasi bo'lmadi? Men Qashqadaryoda joydan qarzga botib kela olmayman. Odamlardan, hamsilardan, haqiqatan ham hamsilardan qarz olib men borgan edim. Qarzga botib kela olmayman. Meni masalan shuna chigal bo'libdi, yechilmayapti deganimga yana Xurshid Vazirlar Mahkamasidagi xodim yana Koson tuman mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash Qodirova Nodiropaga telefon qilibdilar. Sani fuqaroy meni oldimga kelgan, buni masalasi nima, undan bunday deyapti. Buni qanday ishga qo'ysak bo'ladi, yana boshqa joyga ish bormi yo'qmi deyapti. Keyin Qodirova Nodiropa hozir men aniqlaymanda aytaman deyaptilar. 5 minutdan keyin Vazirlar Mahkamasiga telefon qilibdilar-da aytibdilar. Maktabga faroshchilik bor. Qaysi Vazirlar Mahkamasi? Shu prezidentimiz Vazirlar Mahkamasi Mustaqillik maydoniga joylashgan. Undan keyin keyin sizga maktabda farroshlikka ish topib farroshlikka o'zini mana bu aybini yoshirish uchun menga unaqa ish topib beribdi. Lekin meni qo'limga bunaqa buyruq chiqarilganki, mana bandlik inspektor yordamchisi kompyuter bo'yicha sertifikatlarim ham bor mana. Misol, lekin menga bunaqa buyruq chiqargan bo'lsa, aybini yoshirish uchun mana farroshlikka ishga qo'ymoqchi bo'ldi. Undan keyin men Xurshid akaga aytdim, nima uchun bu buyrug'imni ko'tar-ko'tar qilmayapsizlar-yu, farroshlikka meni ishga qo'yapsizlar dedim. Davay dedim, viloyatimizga dedim, tegishli bo'lgan xodim bilan uchrashtiring meni dedim. Keyin Xurshid aka aytdilar, opa meni qiynamang dedilar. Men dedim, yarim kechasi yotib bo'lsa ham dedim, yo vazir bilan uchrashaman dedim, yoki dedim, viloyatga tegishli bo'lgan xodim bilan uchrashaman dedim. Undan keyin aradan bir kun o'tdi, kirib ketdi soat 6:00ga Vazirlar Mahkamasidagi Xurshid aka idorasiga kirib ketdi. Kirib ketgandan keyin chiqmadi. Mani 3 yoshar farzandim injiqlik qilaverdi. Undan keyin ketdimda yana bu kunisi keldim Vazirlar Mahkamasiga. Bu kunisi kelganimdan keyin chiqdi Vazirlar Mahkamasidan 3 kun degan xodim chiqdi. U nimalik bo'yicha qaysi anuga tegishli tashkilotga tegishligini bilmadimmi? 3 kun degan xodim oldimga chiqdi. Keyin oldim, dardimni tingladi, haqiqatdan ham men aytdim, bu oila dedim, nafaqa olibdi, nochorlar olmayapti dedim. Misol uchun, oddiysiga savol dedim. Shularni qaysi biri nafaqa olibdi deganimga, kambag'alni uyini ko'rsatibdi, mana bu. Yo'q, bizaga mana bular nafaqa pul olib kelyapti. Bunaqalar alimentga to'g'ri kelmaykan, deb men aytdim. Undan keyin u kishi jahl bilan viloyatimizni mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash rahbari Karimova Komil opaga telefon qildilar. Avvaliga Dollar Life'ga telefon qildilar. Viloyat hokim o'rinbosari Dollar Life'ga telefon qildilar. U kishining nomerlari xizmat doira bo'ldi. Xizmat doira bo'lganligi uchun
Keyin o'sha mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash rahbari Komilova, Komilovaga, Karimovami yoki Komilovami, Komilovaga telefon qildilar. Nima uchun dedilar? Sani fuqaroing dedilar. Yosh bola bilan dedilar. Bu yoqqa sarson bo'lib 2 kundan beri yuribdi dedilar. Buni muammosini nimaga tinglamayapsizlar? Nima uchun Qashqadaryodan buncha shikoyat keladi? Qashqadaryo ham jonga tegib ketdi-ku deb Vazirlar Mahkamasidagi Uchqun aka telefonga aytibdilar. Undan keyin Karim va Komilov opa menga telefon qildilar-da, tez yetib kelgansan, aqa nima qilib yuribsan? Tez mana oldimga kelgin dedilar. Tumaningdagi xodimlar bilan dedilar, men seni razvor qilib, masalan, yechaman dedilar. Keyin chaqir oldilar. Men bordim. Bo'lmasa mana iloji boricha qisqaroq qilishga harakat qilamiz-da. Mana shu bo'lgan holat yuzasidan, mana shu norozichiligingiz yuzasidan qayerga murojaat qildingiz va yoki qayerlarga? Koson tuman hokimiga. Balandroq gapiring iloji bo'lsa. Koson tuman hokimiga, keyin Koson tuman bosh prokuraturasiga, undan keyin mana hozirgi kunga Qashqadaryo viloyati bosh prokuraturasi ko'rib chiqmoqda. Undan keyin respublika bosh prokuraturasiga bir emas ikki marta disk bilan taqdim qilganman. Undan keyin Vazirlar Mahkamasi, Prezident devoni. Undan keyin ishonchli nomerlarga murojaat qilib kelaman. Murojaat qilmagan qayeringiz qoldi? Bir blogerlar qoldi. Shu natijasi bo'lmaganligi sababli majbur bo'ldim men internetga sizlarga murojaat qilishga. Bu sizni ikkinchi murojaatingiz, men biladigan. Birinchi murojaatingizni ham o'zingiz o'sha yashash joyingizdan bizga yo'llagansiz, videoga olib telefoningizda. O'shani natijasi qanaqa bo'ldi? Birinchi video murojaatingiz, birinchi qo'yib bergan vaqtimizdan keyin natija qanaqa bo'ldi? Birinchi marta video qo'yib berdingizlar. 10-iyun edimi adashmasam, ish qilib shanba kuni YouTube'ga chiqqanini ko'rdim. Tekshirib ko'rdim, qarasam chiqqan ekanman shanba kuni. Undan keyin dushanba kuni ertalab mahalla raisimiz telefon qilishni boshladilar. Mahalla raisi. Bir kunda. Bir kun oldin. Bir kun oldin. Ertaga bozor kuni o'tdi-da. Soat 9 larga telefon qilgan ekan. Men telefonni zaryadkaga qo'yib chiqqan paytim qarasam telefon kelgan ekan. Undan keyin xonadonimizga kelgan ekan. Mahalla raisimiz kelgan ekan. Kelgandan keyin meni hokimiyatga soat 11 ga borishligimni aytish uchun kelgan ekan uchastkavoyimiz bilan. Lekin obet 11. Obetga soat 11 larga borishimni aytib ketgan ekan. Keyin turmush o'rtog'im 2 oydan beri borib qatnab yurib, ishi bitmadi, endi bitadimi? Prezidentimiz yurgan joyga nima uchun ular kelib murojaatni o'rganmaydi, sharoitni o'rganmaydi, kelib uyni sharoitini o'rgansin. Mana prezidentimiz uyma-uy yuribdilar-ku. Fuqarolarni tinglayapti, joyiga masalani yechyapti. Prezidentimiz ustalga o'tirmanglar, xalqni ichiga yuringlar deb u kishiga shuna deb aytib qaytarib yuborgan ekanlar. Lekin shu sizlarga murojaat qilganimdan keyin bir martagina qittigina bilsam turtki berildi-yu, yana o'sha turish mahalla raisimiz hech kim mana hech narsa qila olmaydi, qo'ldan kelganini qilsin deb chapiga ish qilib yuribdi. Misol uchun mana hayitlik ehsoni menga murojaat qilgan nochor nogironlarga berilmadi, sababi ular menga murojaat qilganligi uchun. Lekin o'ziga to'q xonadonlarga tarqaldi. Sizni mana shu yerda sal tushunarsizroq narsa bo'lishi mumkin. Hozir avvalgi chiqishingizni ko'rmagan odamlarga sizga o'sha odamlar, mahalladagilar murojaat qilishgan, siz o'sha murojaatni bizga yetkazib berdingiz, ha? O'sha murojaatda o'zingiznikiga qo'shib. O'sha murojaatdan keyin oradan bir kun o'tib sizga mana chaqiruv bo'ldi. Bormagansizlar. Lekin ular ham orqasini quvgani yo'q, boshqa qilgani yo'q. Lekin chappasiga ketib, aksiga ish qilib yurishibdiki, hozir siz aytishingiz bo'yicha hayit kuni hayitliklar berilmadi, berilish kerak bo'lgan oilalarga. Nogironligi bor, kam ta'minlangan, yashash sharoiti og'ir bo'lgan oilalarga berilmadi. O'sha murojaatni ichidagi bor oilalarga berilmadi. O'sha menga imzo qo'ygan, misol ro'yxatga olingan fuqarolarga umuman qarashilmadi-da. Faqat o'ziga tegishli bo'lgan fuqarolarga qarashdi. Og'zini yopish uchun ularni ham. Mana shunaqa holat bo'lgan bo'lishi mumkinki, chiqdi endi deb asabi buzilib, bu mani fikrim albatta, internetga chiqdi, mani uyaltirdi, mani mahallamdan odam deb yordam bermagan bo'lishi mumkin aksiga olib. Lekin
xom o'ylashadi baribir. Siz uje ikkinchi murojaat uchun keldingiz. Xorazmga keldingiz siz hozir murojaatingizni anoq qilish uchun. Respublikagacha yetib borib, ko'rib, haqqoniy ko'rib chiqishlari uchun. Mana shu video murojaatdan keyin ham agarda ana bo'lmaydigan bo'lsa, yana xushuq hol davom etadigan va sizga chappa ish qilish davom etadigan bo'lsa, xudo xolasa bu safar endi biza boramiz. Ya, shu agar natijasi bo'lmasa men chiqaveraman. Haqiqatga oydinlik kiritish kerak. Nima uchun mana bu mana men shuncha murojaat qilib kela olmayman? Masalan, mana prokuraturalarga qancha-qancha arizalarim yotibdi. Mahallani 2 yillik, 3 yillik kirim chiqimini tekshiringlar. Fuqarolarni anonisi bormayapti, nogironlarni vaqti-vaqtiga narsasi bormayapti. Faqat murojaatchilar, mana murojaat qilganlarni og'zini yopish uchun patxallik qilibdi. Misol uchun mana masalan, meni xonadonimga bir xalta un, yog, go'sht produkti bordi. Lekin meni bir tarafimga 4 ta nogiron bor, bir tarafimga 1 ta nochor bor. Ulardan so'rayman, yo'q, bizga hech narsa kelgani yo'q, deyapti. Bu yuzasidan ham men o'tgan yili tinimsiz murojaat qildim. Hukumat xodimi tarafdan yopilib keldi. Yopilgan sababi o'tgan yili 2019-yilga ham men harakat qildim, mahallaga jamoatchilik ishiga kiraman deb harakat qildim. Lekin harakatga hokimimiz o'rinbosari Ubaydulla Ochilov bo'ldi, sen jamoatchilik ishiga kirding may oyidan deb va'da qildilar. Va'da qilgandan keyin men kiraman degan joyga mahalla raisimiz o'ziga tegishli bo'lgan xodimlarni oldi. Chetdan fuqaro kiritmadi-da. Mana misol mahalla raisimiz o'zini o'g'lini qo'ydi. Undan keyin mahalla xodimi Nargiz opa qizini qo'ydi. Undan keyin hokimiyat xodimi O'rini Famzi turmush o'rtog'ini qo'ydi. Lekin ularni men bir kun ham ishlaganini ko'rganim yo'q. Mahallaning ichiga yurib bo'lsa ham, men bir kun ham o'shalarning ishini ko'rganim yo'q. Misol mana bizani ko'chamiz obodonlashtirishga loyiq. Ko'chamiz asfalt bo'lishi kerak. Mani shaxsan 3 ta balam bog'chaga, maktabga boradi. Qishki kunlari mana shu yergacha, tizzasigacha ho'l, nam tortib boradi-yu, 2 kun maktab borsa, 3 kun mazasi qochib uyga yotadi. Bu bo'yicha ham murojaat qilganman. Lekin hokimiyat xodimlari tomonidan tanish bilish orqali mani ishtirokimsiz yopilib kelmoqda. Tushunarli. Misol uchun mana 2021-yil aprel sanasiga men farzandlarimni bog'chadan olib kelish uchun yo'lga ketayotgan paytim, shaxsan yo'limdan chiqib Jabborova Nafisa o'g'lining qizi bilan chiqqanda kolaskaga 3.5 yoshmi, 4 yoshmi, yurakchasi paroq qizcha hing-hing qilib injiqlik qilib yig'layotgan ekan. U bilsam osmadan qaytayotgan ekan. Shuni o'zi menga murojaat qildi. Qarang-da, men dedi, mart oyiga dedi. Hujjat topshirdim dedi. Matoyga hujjat topshirdimmi? Menga mana bunaqa SMS keldi deb telefonni ko'rsatdi. Telefonga SMS keldi. Xalq bankdan xabar oling, nafaqangiz o'tdi degan SMS keldi. Hay, sizning nafaqangiz o'tibdi-ku. Xalq bankdan borib xabar olishingiz kerak ekan ko'rdim. Ha, bilaman, o'tdi, lekin o'tgan zahoti mahalla kodi bir telefon qildi-yu, bir oyligini endi olib kelgan, sani bacha puling tushdi deb oldi, lekin men bir so'm ham ishlatganim yo'q deb ketadigan yo'limdan o'zib to'xtatib murojaat qildi. Jabborova Nafisa, Rekzor mahalla fuqarosi. Birinchi oyligini o'ziga olish sharti bilan. Shunaqami? Shunaqa bo'lganmi? Yo'q. 2021-yil mart oyiga hujjat topshirgan bo'lsa, uni nafaqasi tushgan ekan. Menga telefoniga ko'rsatdi. Men unga xalq qabulxonasidan xabar olishingizda olay ekansiz deb men tushuntirdim. Undan keyin, ha, men bacha pulini oldimmi? Bir so'm ishlatmay men mahalla xodimlariga aytib berdim. O'zi telefon qilib, "Sani nafaqang tushdi, menga ketirib bir oyligini" deb aytgan ekan. Sabab nima ekan uni olib berishda? Darsi keyingilarni olish uchun paromi? Ha. Nima u? Keyingi qolgan. Yoki shuni to'g'irlab berganliklari uchunmi? Mana shu nafaqasini o'tkazib berganligi uchun. Lekin o'sha Jabborova Nafisani o'ziga to'l uchun bir so'm bo'lsam pulga muhtoj. Sababi uni qizchasini yuragi paroq. Uni turmush o'rtog'i qazoq chet mamlakatiga yuribdi, o'sha qizchasini sog'ligi uchun. Lekin qo'ni-qo'shnisidan qarz olib 20 million borib operatsiya qilib kelgan. Undan oldin qo'shnidan qarz olishdan oldin mahallaga yordam so'rab borgan. Mahalla xodimlari masjidga yashik qo'yib, xayr-ihson so'radigan ekan. Lekin mahalla raisimiz haq qonunan ishlayotgan ekan, juda ham misol fuqarolarga xalq uchun jonini kuydirayotgan ekan. Mana shaxsan men o'zimga mana buyrug'im chiqdi, misol mana buyrug'im chiqdi. Misol o'sha shaxsni, farzandini sir saqlab,
مثلا احسان اون دب من özüm نیام مثلا یکی تا کوچه گچ کردم من شاید احسان چکاردم ترپ آوردم ساوب چن مثلا من اشون اقلب 4 تا خودم نه کلیگش لبیرگان خودم نه من اشون اقلب از که احسان اون دب مخاله مزگ چکاره بیبرسه کمیگه یا 1 میلیون یا 5 میلیون یوردن بلرده اونجا لکن یوردن کورساتش اونیگه تله یابد یوردن بیرش اونیگه نفقسیدن اوندن کیه من پختچیلگه سوغه اولامیز دیب 200 مین سورگن اکی انا شونه قیب تله یابد لیکن من اشیلگه حقیقت که قچان اویدونلیگ کیرتیلسه اوندن کیه من مراجعتم توختاتیلادی اونگاچه توختاتمایمن تشونالی بو مراجعتنی قایسی تشکیلاتگه یوکی کیمگه قیلماقچیسیز اوشانی بیر آنالاشتیریب آلایلیک من مراجعت قیلیب چارچادیم مراجعت قلوم من یوزمه طرزی هم شنش نومر گم مراجعت قلوم من نتیجه سیوک برمت سلگم مراجعت قلدر گم من ویدیو تسمه بیچه بلا من ازبکستانمزده انو سرشنگ دوخت شرشمزده هم بلا من مثال من هم ترمش ارتاغم بار بو منگه تورکی مسلگی نم بلا من لیکن نمه قلشم کرا مراجعتلارم نو قانونی طرزی یپلیب گلابده شو چنه التماس قلردم که شنه یورتب حق قانون انکاریب چکشلرزه التماس قلمم کمگه قیس تشکیلات که مراجعت خماشسیز اوشه نایدیم Özbekistan Bosh prokuratura boshlig'iga nazoratiga turishini iltimos qilaman.